Diqqat, muhim xabar bu. Xabarni barchaga tarqatishingizni iltimos qilib qolgan bo'lardik. O'zbekistonning 7 viloyatida sel suv toshqini xavfi e'lon qilindi. Xabarga ko'ra, 17-22 iyul kunlari quyidagi hududlarda sel suv toshqinlari yuzaga kelishi mumkin. Xususan, Qashqadaryo viloyati, Yakkabog', Dehqonobod, Chiroqchi, Kitob, Shahrisabz, Qamashi, G'uzor tumanlarida. Surxondaryo viloyati, Sariosiyo, Uzun, Oltinsoy, Denov, Boysun, Sherobod, Sho'rchi, Qumqo'rg'on, Muzrobod tumanlarida. Jizzax viloyati, Zomin, Baxmal, G'allorol, Sharof Rashidov, Forish, Yangiobod tumanlarida. Toshkent viloyati, Ohangaron, Bo'stonliq, Parkent, Piskent, O'rta Chirchiq, Yuqori Chirchiq tumanlarida va Angren, Olmaliq shaharlarida. Namangan viloyati, Pop, Kosonsoy, Chortoq, Chust, Namangan, Yangiqo'rg'on tumanlarida. Farg'ona viloyati, So'x, Farg'ona, Beshariq tumanlarida va Shohimardon hududida. Andijon viloyati, Andijon, Asaka, Jalaquduq, Qo'rg'ontepa, Paxtaobod, Izboskan, Qo'jaobod, Marhamat tumanlarida va Xonobod shahrida. Shu jumladan ta'kidlab o'tishimiz joizki, qo'shni Qirg'iziston O'sh viloyatiga 17-22 iyul kunlari suv toshqinlari sodir bo'lishi kutilmoqda va bu holat Andijon viloyatiga ham o'z ta'sirini ko'rsatmasdan qolmasligi mumkin.